Assalomu alaykum do'stlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Bugungi mavzuyimiz sizlar bilan birgalikda YouTube orqali pul ishlash bo'ladi. YouTube'dan pul ishlash haqida. Ayni damda juda ham ko'pchilik obunachilarimizdan, masalan, asosan yoshlar menga ko'p yozishadi. Qayrat aka, men youtuber bo'lmoqchiman. Qayrat aka, mashlaka men hamma narsani yig'ishtirib, faqat mashu bilan shug'ullanmoqchiman degan gaplarni aytishadi. Hozir mashu mavzuda biroz gaplashib o'tsak sizlar bilan-da, akalar. Ayni damda 2023-yil 5-yanvar. Hozirda YouTube'da pul ishlash juda ham qiyinlashib ketgan. Qanday? Qanday nimada aytyapman? Masalan, hozir ko'rsataman sizlarga. Mana bu meni asosiy kanalim, ya'ni Fezot kanalining statistikasi. E'tibor beringlar. Hozir yanvar oyida $70 ko'rsatyapti. $70. Endi meni kanalimdagi obunachilarni va statistikani ko'ringlar. Qanaqaligini, bu qanaqa statistika, qanaqa prosmotrligi. 322 mingdan oshiq obunachi bor menda. Kunlik prosmotrim 100 mingdan oshadi. Ya'ni bir kunda opshiy videolardan 100 mingdan oshiq prosmotr bo'ladi. Videolar esa, masalan, bir kunda chiqargan videolarim 20 ming, 27 ming, mana 50 ming, 34 ming, 34 ming, mana 20 ming. Men bu anunaka videolarni itam ko'rmaydi. Asosan mana 40 ming, 48, 50 ming, 28 ming. A stream qiladigan bo'lsam, stream payti mana 63 ming, 38 ming, 80 ming. Asosan onlaynim, onlayn. Stream paytida 1000 tadan tushmaydi menda. Endi bo'lishi mumkin, yoq-yoqida ani bekorchi o'yinlar bo'ladigan bo'lsa, hech kimga kerak emas o'yinlar. O'sha paytda 500, 600 onlayn bo'lib turishi mumkin. Lekin atak statistika igrovoy kanallar bo'yicha o'zbek segmentida asosan igrovoy kanallar bo'yicha yuqori o'rinlarda turuvchi kanallardan biri hisoblanadi akalar. Ashnaqa, luboy odamdan so'rashinglar mumkin. Va ayni damda hozir bir oyda obshiy hisoblaydigan bo'lsak 3 million atrofida prosmotr bo'ladi. 3 million prosmotr. Va mana e'tibor beringlar. Dekabr oyida $74 tushgan ekan menga. Yanvar oyida $70 deyapti. Noyabr oyida $74, $77, $68. Bu monetizatsiyani o'zidan, ya'ni YouTube o'zi to'laydigan puli. Obshiy hisoblaydigan bo'lsanglar, bu kapeka. Nimaga? Chunki previewlar, videoni ustiga yasaladigan rasmlar 25 mingdan ishlashadi. O'rtacha 25 mingdan hisoblaydilar. Kuniga 25 mingdan. 10 ta rasmda 250 ming. Menda bir oyda 30 ta 40 ta video chiqadi. Qancha bo'lib ketadi u? 250 10 tasi bo'lsa 20 tasi 500 ming, 700, qaruvchi 1 million deb qo'yaveringlar. Men nimaga 1 million. Uji minusga kiryapti bu. Boshqacha ishlash yo'llari yo'qmi desanglar, bor akara. Prямой reklama qo'yish kerak. Masalan, agarda sizga kimdir reklama uchun nima qiladigan bo'lsa, murojaat qiladigan bo'lsa, men masalan, mana mashlaka, menda do'konim bor, yo mani biznesim bor. Har bitta videoni boshida, yo bo'lmasam yuqori qismda banner tariqasida qo'yish kerak. De, mana menda APG bor. APG mana. Ko'ryapsizlar, mana yuqori qismda bo'ladi, hozir ko'rsataman sizlarga. Mana APG do'koni va Kingston bor hozir. Baribir ikkalasini ko'rsa ham normalni daxot emas. Nimaga desanglar, akalar qaranglar. Bizni odamlar asosan O'zbekistonda odamlarni 90% reklamada deyman. Iloji boricha tekinga yugurishadi. Iloji boricha arzonroq, iloji boricha hamma narsa yengilroq bitishini xohlaydi. Men APG yo Kingstonni yomonlayotganim yo'q, просто tushunib olinglar deyapman-da.
arzonroq bitishiga harakat qiladi. Iloji bo'lsa pul chiqmaslikni yo'lini qilishga harakat qiladi. Masalan, video bitta videoda reklama ketishi qancha desa, sizlar 100 dollar, yo bo'lmasa 1 million so'm, yo bo'lmasa 500 ming so'm desanglar, ular qimmat deydi. Mashinaga kela. Normal to'laydigan narsalar, masalan, bookmakerchi kontoralar yo shunga o'xshash bemaza narsalarni ko'rsanglar bo'ladi. Men oldin qo'yardim majburlikdan. Lekin unda odamlar sizni boshqacha tushunadi. "Sen harommi?" deydi bu. Tushunmaydi u. Sen oylayin bokshin kerak, yo bo'lmasa ana yerda previewga pul to'lashing kerak, yo bo'lmasa nimadir olishing kerak. Kerak senga bu. Uni tushunishmaydi aka. Tushunyapsizlarmi? Reklamada atellar esa krupni krupni reklamada atellar krupni odamlarga boradi bizda. Rus segmentda sal boshqacharoq. Rus segmentda daje masalan 50 ming yo 60 ming obunachingiz bormi? Daje ularga ham reklamada atel boradi. A bizda reklamada atel yo'q. Lishni va igrovoy tematika masalasida aytayapman-da, igrovoy tematika. O'yinlar masalasida. Boshqa tematikalarda topishinglar mumkin. Masalan, har xil do'konlarni, ana mashina bozorlariga chiqarib, videolarni olib nima qilganlarga har xil do'konlar chiqishi mumkin. Telefon do'kon yoki kiyim do'kon, yoshinga o'xshash do'konlar reklamaga chiqishi mumkin. Borib, kameraga tushirib, o'zingizlarni uy yoningizda bo'lsa, masalan, Toshkentda yoki Farg'onada yoki Samarqandda shunaqa joylarda bemalol chiqarishinglar mumkin. Ularda dahod qanaqa, ular qanaqa ishlaydi. Men buni sizlarga aytib bera olmayman, chunki ular bilan unchalik nimam yo'q men. Atnashini ham desa ham bo'ladi. Ashnaqa akalar. Nima deb o'qchiman? Agarda YouTube'ga soqqa qilish uchun, ya'ni pul ishlash uchun kirmoqchi bo'lsanglar, 2023-yilda. Bu sizlar uchun emas. To'g'risini aytishim kerak. Bunga vaqt ketadi. Bunga asab ketadi, bunga chidash kerak, bunga sabr kerak, toqat kerak. Orqangizda qanaqadir tanka turmasa, masalan, bu deganim sizlarni pul bilan ta'minlab turmasa, 2 yil, yo 1 yil, yo 2 yil bor, bosh hammasi yaxshi bo'ladi deb. Normal bir reklamada til chiqquniga qadar bu mavzuda, bu nimada ishlash qiyin hozir. Masalan, ko'nglinglarni cho'ktirmoqchi emasman, yo so'ndirmoqchi emasman. Gap bo'lishi mumkin emas. Niyat bo'lsa, ko'ngilda ishlash bo'lsa, ushlamoqchi bo'lsa, bemalol ishlash mumkin. Lekin hozir mashinaqa ahvol mana. O'zi to'laydigani kapeka. Oldin, lekin konkretni, oldin zo'r edi. Oldin bir vaqtlari vabshe zo'r bo'lgan. Narvani bo'lgan. Mana o'tgan yilmi? Adashmasam o'tgan yil anu Rossiya urush boshlamasidan oldi 400 dollar to'lardi. 500 600 to'lagan paytlari ham bo'lgan. Seriyozni aytayapman. 600 dollar mash hozirgi prosmotrimda men kamida 1000 olishim kerak oyiga. Lekin ahvol yaxshi emas hozir. Shunaqa. Sizlarga qaysidir ijtimoiy tarmoqda masalan Instagram bo'ladim, Telegram bo'ladimi, qaysidir aqlli YouTube'da pul ishlamoqchi musunuz? Yo bo'lmasa bu yil qancha pul ishladim? Mashina qilmoqchi musunuz? Unda men sizga yordam beraman. Mashina kursini sotib oling. 1000 rubl, 1500 rubl desa, damingni olinglar. To'g'risi, arzimaydi. Hozir arzimaydi. Endi oradan 1 yil o'tib yo 2 yil o'tib qanaqa gap bo'ladi, qanaqa ahvol bo'ladi, qanaqa sharoit bo'ladi, buni hozircha bilmaymiz. Jonimiz sog' bo'lsa ko'ramiz. Lekin atak faqatgina mashi bilan shug'ullanmoqchi bo'lsanglar, hozir arzimaydi. Mashinaqa 322 ming podpischik bilan, ya'ni oyiga 3 million prosmotr, 3 million karl, 3 million prosmotr oyiga. Bunaqa prosmotr yig'ish uchun o'zi qancha harakat qilish kerak. Agar sizlarni mashi qoniqtirsa, bemalol bosishinglar mumkin. Lekin pul uchun kirmoqchi bo'lsanglar faqatgina. Menimcha ne stoit deb o'ylayman. Arzimaydi deb o'ylayman. Ashnaqa akalar, afsusu nadomatlar bo'lsin kim shunaqa. Endi
bir ikkita yo'llar bor. Ya'ni segmentni amerikan segmentda ochib, men ochib ko'rdim, unda ham biroz obunachi yig'ib ham biroz ishlab ham ko'rdim. Lekin men vaqt ajrata olmayapman bu narsaga. Tushunyapsizmi? Agar men hozir u bilan tashlasam, unga hamma narsamni tashlaydigan bo'lsam, bu yo taraflar qolib ketyapti. Ashnaka. Keyin yana bir ikkita odamlar aytishi mumkin, igravoy nimada donatlar bo'ladi deb. Donat stream paytida donatlar bo'ladi rostdan ham. Lekin u donat постоянный bo'lmaydi. Masalan, bir kun stream qiladigan bo'lsangiz, bir kun tushishi mumkin 100 ming, 200 ming so'm. Ertasi kuni stream qiladigan bo'lsangiz, tushishi mumkin 30 ming yo 40 ming yo 50 ming so'm. A undan keyingi kuni vafshe tushmasligi mumkin. Qanchalik tez stream qilinadigan bo'lsa, donat shunchalik tushib boraveradi, donat qilinadigan nimasi. Tushunyapsizmi? Постоянный stream qilinadigan bo'lsa, donat ko'p bo'lmaydi. Akasi, bu isbotlangan narsa. O'sha, shuncha har xil mazza bemazalar yozadigan bo'lsa, yo aytadigan bo'lsa sizlarga, "Ular donatdan" deydigan bo'lsa, shoptolni yebsan deb mana shu videoni qo'yib beringlar. Ashnaqa qala. Shu bugungi hozirgi qisqacha rolikchamiz mana shundan iborat edi. O'ylaymanki, kimgadir foydali bo'ldi degan umiddaman. Albatta, agarda video sizlarga yoqgan bo'lsa, likechani bosinglar va kanalchaga obuna bo'linglar va video haqida o'z fikringlarni, mavzu haqida o'z fikringlarni kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Sizlar bilan har doim gedek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr bo'lsa. Katta rahmat.